Ramzi, Sandash Tariq, Muhammad Rihan Salim, Fahad Ahmad. Ssenariy muallifi Naila Ansari. Rejissor Zishan Ahmad. Dildagi ohim. Samar, bundan boshqa yo'l qolmadi. Nega gapirmaysiz? Jim turishingizni ko'rib yuragim siqilib ketyapti. Ichingizdagi bor gapni ayting, talashib tortishing. Nimani tortishay? Hammasi qog'ozga yozib bo'lingan bo'lsa. Qog'ozdagi yozuvni o'zgartirsa bo'ladi, Samar. Samar. Sizde gapim bor. Gapiring. Nisha va Zeyn bizning tengimiz emas. Nisha menga, Zeyn esa sizga mos emas demoqchi edim. Xo'sh. Bilasizmi? Keyingi kunlarda hayotimizda rosa ko'p gap so'zlar bo'ldi. Bularni hammasiga e'tibor bermay, ko'z yumib ketishni xohlayman. Ha, ko'z yumib ketyapsiz-ku. Buni qiyin joyi yo'q. Men bir umrga arzigulik ish qilmoqchiman. Ya'ni, menga juda ham yoqishingizni aytmoqchiman. Hayot insonga bir marta beriladi. Umrimni zoya ketkazmay, bir qarorga kelishim kerak. Buni anchadan beri sezib yurgandim. Sezib yurgandim. Nega unda vaqtliroq shunga ishora qilmadingiz? Mayli, Zeyn bilan orani qanday ochib qilasiz? Shunday qilish kerak bo'lsa, indamay sizga turmushga chiqardim. Zeyndan so'rab ham o'tirmasdim. Unda menga turmushga chiqing. Aryanni deb menga uylamoqchimisiz? Yo'q. Ikkimiz uchun. Unda nega oldinroq aytmadingiz? Shuni mavridi bo'lmadi, ayta olmadim. Asosiysi men sizni sevishimni va sizga uylanmoqchi ekanimni yaxshi bilaman. Samar. Taklifimni qabul qilasizmi? Onangiz qarshilik qilsa-chi? Bungacha yetib bormaydi. Biz tez nikohdan o'tib olamiz. Ruhit, o'ylab gapiryapsizmi? Bu tarzda turmush qurilmaydi. Pinxona nikoh shunday bo'ladi. Pinxona? Yashirincha nikohdan o'tish to'y hisoblanmaydi. Qolaversa hech kimga aytmasdan nikohdan o'tmoqchi emasman. Nega bunday qilmoqchisiz? Chunki siz men ko'ra olgan narsalarni ko'ra olmaysiz. Samar, siz bilmaysiz, oyim reja tuzib qo'yganlar. Kanadaga borishim bilan meni Nishaga uylantirib qo'ymoqchilar. Buni men xohlamayman. Ularga bildirmaslik uchun Pinxona nikohdan o'tishimiz kerak bo'ladi. Buni meni ilojsizligim yoki kuchsizligim deb hisoblasangiz ham mayli, lekin onam bilan tortisha olmayman. O'ylab olishim uchun vaqt kerak. Mayli, o'ylang. Hali vaqt bor. Faqat bugun kechqurun javobini aytasiz. Chunki ertaga men uchib ketaman. Javobingizni kutaman. Xo'pmi?
Nisha va Zeyn bizning tengimiz emas. Nisha menga, Zeyn esa sizga mos emas demoqchi edim. Mayli. Zeyn bilan orani qanday ochiq qilasiz? Shunday qilish kerak bo'lsa, indamay sizga turmushga chiqardim. Zeyndan so'rab ham o'tirmasdim. Asosiysi, men sizni sevishimni va sizga uylanmoqchi ekanimni yaxshi bilaman. Faqat bugun kechqurun javobini aytasiz. Chunki ertaga men uchib ketaman. Javobingizni kutaman. Mana buni qara. Yo'qmadimi? Ha, mayli. Unda mana bunisi. Yo'qmi? Hay, yaxshi. Mayli, ketdik. Javobingizni kutyapman. Qanaqa javobimni? Gap nimadaligini yaxshi bilasiz-ku. Pinxona nikoh gunoh hisoblanadi. Gunoh qilishga na hojat. Oyingiz bilan gaplashib ko'ring. 15 daqiqa ichida nikohdan o'tib olamiz. Keyin oqibati nima bo'ladi? Agar o'shanda turmush qurganimizda Aryan shu holga tushmagan bo'lardi. Ertaga ertalab qo'ng'iroq qiling, qolgani bir gap bo'lar. Samar opa, eng oson yo'li shu edi. Onalarini bilasiz-u, baribir rozi bo'lmaydi. Sevgandan keyin qo'rqishni keragi yo'q. Bugun akam bilan gaplashaman. Kattalarsiz hech bir ishni hal qila olmaymiz. Har bir ishni o'ylab qilish kerak. Uyg'ondingiz? Sizni uyg'otgani kelayotgandim. Ha. Ahmad menga hammasini aytib berdi. Ruhit akam, dadam bilan sizlar haqingizda gaplashgani kelayotgan ekan. Tashrifi sababini aytganida, bu uy oyimni dodvoydan qulab tushmasa edi. Kecham unday bo'lmaydi. Bilsang, kechagi kungacha o'zimni qo'yarga joy topolmay o'tirgandim. Shunchalik qo'rqdimki, o'lib qolaman deb o'yladim. Ammo endi Rohit akam va Aryansiz hayotingizni tasavvur ham qilolmasangiz kerak. Ha, yana nimalar dedilar? Bir yildan beri bir-birimizga ayta olmagan dil rozlarini aytdilar. Ishonasanmi? Oldindan uzuk ham olib qo'yibdilar. Ammo quvonchdan yuragingiz hapqirib ketgandir. Nimasini aytasan? Bugun juda ham baxtliman. Ammo siz borib tayyorgarligingizni ko'ravering. Men xonani tartibga keltirib, keyin chiqaman. Yaxshi. Make it.
Yordam beri yubari. Ket yapman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Seni ham shu paytda uyda ko'rsa bo'larkan-ku. Tinchlikmi? Ha, Ruhid bilan Aryan ketish oldidan xayrlashish uchun kelishmoqchi edi. Ha, aytgandek, Ruhid seni so'rab qo'ng'iroq qilgandi. Men kollejdaligimni seni o'zingga qo'ng'iroq qilishini aytdim. Fahmimcha, u senga bog'lana olmagan, shuning uchun menga qo'ng'iroq qilgan bo'lsa kerak. Samar. Samar. Nima bo'ldi o'zi? Tinchlikmi singlim? Ular qachon kelishibdi aka? Menga qo'ng'iroq qilganida aeroportga ketishayotganini aytgandi. Menimcha shu paytgacha ularning samolyoti uchib ketgan bo'lsa kerak. Bunday bo'lishi mumkin emas. Meni shunday tashlab keta olmaydi. Aka, hoziroq aeroportga borishim kerak. Nega yig'laysan? O'zingni bos. Men hozir unga qo'ng'iroq qilaman. Shoshma. Tezroq qo'ng'iroq qiling. Singlim, telefon o'chiq. Menimcha ularning samolyoti uchib ketgan. Hoy. Bo'ldi, bo'ldi. O'zingni bos. O'zingni qo'lga ol, singlim. Bo'ldi. Bo'ldi. Yig'lama. Yig'lama. Bo'ldi. O'zingni qo'lga ol. Bunday qilish yaxshi emas.
İkovingizni meni yolg'iz qoldiring. Tinch qo'ying meni. Sizga aytadigan hech qanday gapim yo'q. Sizdan xavotirdamiz. Yana jahl ustida u bu ishni qilib qo'ymang. Bizni to'g'ri tushuning. Hech nima qilmayman. Siz ikkingiz unga dilimdagi borini ochiq-oydin aytishimni maslahat bergandingiz. Mendan qochib ketib, usimdan rosa kulayotgandir. Samarqandimdan yugurib yurardi. To'yga ham darro rozi bo'ldi. O'lib turgan ekanda deb o'tirgan bo'lsa kerak. Mazah qilib yayrayotgandir. Samara opa, unday demang, xato o'ylayapsiz. Ha deb uni yonini olaverma. Sen uni bilmaysan. Men uni hammadan yaxshi bilaman. Ayyor yolg'onchi u. Opa, o'zingiz to'xtatingizga avval akam bilan gaplashing deb. Ular bilan gaplashsalar, boshqalar ham xabar topardi. Oysa, ularni ketidan nisha janjal ko'tarishi mumkin edi. Shuning uchun balki avval nikohdan o'tib, so'ng shoshmasdan tushuntirmoqchi bo'lgandir akamga. Senga bu gaplarni o'z aytdimmi? Yo'q. Taxminlaring o'zingizga siylov. Ko'nglingizga olmang, ammo bu erkaklar o'zi shunaqa quyon yurak bo'lishadi. Menimcha ular sizga bevafolik qilmadilar. Boyvachalarni bolasi o'zi shunaqa bo'lishadi. Ular uchun bu oddiy hol. Bu boyvachaga aytadigan gaplarim bor hali. Qarab turinglar. U qaytib keladiganga o'xshamaydi. U hech qachon qaytib kelmaydi. Mariya bo'lganida bunday bo'lishiga yo'l qo'ymagan bo'lardi. Uni to'xtatib qolgan bo'lardi. Sen Mariyaga qanday uka bo'lding? Uni to'xtatib qo'ysang bo'lmasmidi? Men va Ahmad siz bilan birgamiz. Ko'p siqilavermang. Ha. Yolg'iz qoldiringlar meni. Ketinglar bu yerdan. Kanadaga kelganimizdan beri rohatxonasidan chiqqani yo'q. Sabr qiling, Isha. Lekin xola, hammasi yaxshi bo'ladi. Men hali ham o'zimga kela olmayapman. Haqiqatan ham Rohit yashirincha Samarga uylanarmidi? Ha, Nisha. Agar o'sha kuni Rohitning telefonidagi xabarni o'qib qolmaganingda, u hozir biz bilan emas, Samarning yonida bo'lardi. Rohit aka, vaqtni hisobga oling. Sen xavotir olma, hammasi esimda. Vaqtida yetib boraman. Telefonning quvvatlagichini ko'rmadingmi? Yo'q. Rohit aka, vaqtni hisobga oling. Esingizdan chiqmasin, ertaga juma. Sizning samolyotingiz tungi soat 2 da emas, kunduzgi soat 2 da. Samar bilan turmush qurmoqchi ekan. Nimalarni valdiryapsan? Hozir Rohitning telefonidagi xabarni o'qib qoldim. Sadiya va Ahmadning yuborgan xabarlariga qaraganda, Rohit bugun Samarning akasini oldiga singlisini qo'lini so'ragani borar ekan. Aqling joydami? Rost gapiryapman. Hoziroq Rohit bilan gaplashib, bu masalaga oydinlik kiriting. Yuring.
Hech nimaga oydinlik kiritishni hojati yo'q. Aks holda u tezroq borib uylanish harakatiga tushib qoladi. O'zingni bilmaganga sol. Bu gapdan xabardorligimizni bilish kerak emas. Aslo. Bu muhabbat o'tkinchi bir havas. Erkaklar bugun uni, ertaga boshqasini sevib ketaveradi. Ketidan yig'lash emas, ularni yig'latishni o'rgan. Vafodorlik, bevafolik haqida kitoblardagina yoziladi. Hayotda esa faqat g'olib bo'lgangina niyatiga erishadi. Atrofdagilarni baxtga qanday erishganing qiziqtirmaydi. Muhimi, baxt qushini ushlab qol. Lekin ertalab, avval tong otsin. Ertalab aeroportga ketish vaqti ham bo'lib qoladi. Sen barcha telefonlarni o'chirib qo'y. Meni o'g'lim meni aytganimni qiladi. Oyi. Ha, o'g'lim. Sizda muhim gapim bor. Yo'q, o'g'lim, hozir hech kim bilan gaplashish niyatim yo'q. Borib ovqatlanganda yotib uxla. Men uyda ovqatlanmayman. Bugun Samar va Aryan bilan tashqarida ovqatlanishni reja qilgan edim. Yo'q, hech qayoqqa bormaysan. Borib yashlab dam ol. Bilasan-ku, o'g'lim, uchish davomida mazang qochib uxlay olmaysan. Dasturxon tuzamoqchi bo'lib turgandim. Ovqatingni yeginda borib dam ol. Sharbatingiz. Endi uni uyg'otamizmi? Yo'q. Oxirgi daqiqada uyg'otamiz. Ketdik. Misha, qizim. Bu gaplar Rohitning quloqiga yetib bormasin-a? Juda ehtiyot bo'l.
Tilingga mahkam bo'l. Bu gaplardan xabaring bo'lganini hech qachon bildirma. Doim mehr-muhabbatli va e'tiborli bo'lgin. Men o'g'limni baxti uchun har narsaga tayyorman. Rahmat, xola. Samar xola, ko'p yig'lasa burun oqib qoladi, bilasizmi? Nimaga xafasiz? Iltimos, o'zingizni asrang. Men ahvolim juda yaxshi, xavotir bo'lma. Bu yerda salqin tushgan, shuning uchun sal sovuq tegibdi. Ko'zlaringiz yoshlanyapti. Meni sog'inganingizdan yig'layapsizmi? Yo'q, Aryan, menga hech nima bo'lgani yo'q. Hammasi joyida. Undan ko'ra menga aytchi, vaqtida ovqat yeb, vaqtida uxlayapsanmi? Ha, Samar xola, hammasi yaxshi. Ruhit amakim bilan gaplashasizmi? Aryan, to'xta. Samar, qayerdasiz? Sizga qanchadan beri qo'ng'iroq qilishga urinyapman. Rohit, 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 nima bo'ldi senga? Tinchlikmi? Tinchlikmi deganing nimasi? Aeroportga ketadigan vaqt bo'ldi-yu, uxlab yotishingni qara. Nima? Oyi, nega meni uyg'otmadingiz? Nega o'zi meni uxlashga majbur qildinglar? O'g'lim, hozir bu gaplarning o'rni emas. Aeroportga kech qolyapmiz. Shu paytda bu nima qilganing? Men bir kishiga qo'ng'iroq qilishim kerak. O'g'lim, vaqt ziq, tezroq bo'l. Tashqarida mashina kutib turibdi. Barcha yuklar ortib qo'yilgan, shundaymi? Bo'la qo. Telefonim qayda qoldi? Ha, oyimda qolibdi. Kechirasiz, telefoningizdan bitta qo'ng'iroq qilib olsam bo'ladimi? Ha, albatta, bemalol oling. Katta rahmat. Aka, Samar bilan gaplashsam bo'ladimi? U bu paytda ishxonasida bo'lsa kerak. Unga o'zing to'g'ri qo'ng'iroq qilavermaysanmi? Unga qo'ng'iroq qilishga urinyapman. Telefoni ulanmayapti. Yo'q-a. Unda zarur gaping bo'lsa, menga aytib qo'ya qol. Uyga ketayotgan edim, yetkazib qo'yaman. Ha, mayli. Xayr demoqchi edim. Ha, yaxshi. O'zim yetkazib qo'yaman, xijolat bo'lma. Yo'lingiz bexatar bo'lsin. Aryanni ehtiyot qilgin, a? Rahmat. Yaxshi qoling. Yaxshi etib olinglar. Alo, Samar xola. Bugun yaxshilab uxladim. Nonushtada shokolad yedim. Kechki payt Ruhit amakim meni Niagara bog'iga sayr qildirar ekanlar. Sizga suratlarni jo'nataman. Xo'pmi? Bo'ldi, qilasanmi, yo'qmi? Seni dastingdan televizor ham ko'rib bo'lmaydi. Bu nima qilganingiz, Nisha? Bola Samarga o'rgangan. Sog'inayotgan bo'lsa kerak. Aryan, xonangda sen uchun bir sovg'a bor. Tekshirib ko'rmaysanmi? Sovg'a? Ha.
Nisha, sizga nima bo'ldi? Bola bilan ham shunday gaplashadimi? Biroz e'tiborliroq bo'ling, bolani tilini toping. Bolaga men qarashim kerakmi? Siz bilan hali to'yimiz bo'lmagan u bir bolani onasi bo'lib o'tiribman. Ona bo'lishni talab qilmayapman. Biroz mehr bering, e'tiborliroq bo'ling deyapman xolos. Qaysi payt ayting? Har doim Samar bilan gaplashgan. Yuzingni yuvdingmi, u qildingmi, bu qildingmi? Yaxshiyam bu yerga keldik. Bo'lmasa yana nimalar qilardi u? Unga siz keraksiz. Skype'da gaplashganda ham nigohlari bilan sizni qidiradi. U mendan nafratlangani uchun shunday qiladi. Nima? U sizni sevarmidi? Qo'ysang-chi, Nisha. Tan olsangiz-chi. Yaxshi. Nima o'zgaradi tan olganim bilan? Ha, u menga yoqadi. Bu yerga kelishimizdan avval unga menga turmushga chiqishni taklif qilgan edim. Xo'sh, bir nima o'zgardimi? Endi afsuslanyapsizmi? Balkim. Advokat sohib, men Ruhitga qarshi jinoiy ish qo'zg'atmoqchiman. Bu nima deganingiz? Nima uchun? U Aryanni olib qochib ketdi. Nimalar deyapsiz? Barcha kelishuv hujjatlar rasmiylashtirilgan. Ularda sizning imzoingiz bor. U sizning ijozatingiz bilan bolani chet elga olib ketgan. Hammasi qonuniy. Qonuniy bo'lsa bordir, lekin men Ruhit ustidan jinoiy ish qo'zg'atmoqchiman. Lekin meni mijozim Umar. Sizni mijozingizni Alloh rahmatiga olgan. Men va Ruhitga esa bir dunyo qarz ham qoldirib ketgan. Lekin Rohit hammasini tashlab qochib ketdi. Men hech nimani bilishni istamayman. Menga bolamni qaytarib olib bering. Yaxshi, sizni talabingizga ko'ra ish ochib, ishni sudga beraman. Qolgani adolat qanday qaror qilsa, o'shanday bo'ladi. Hammasi nazoratim ostida qizim. Mana Kanadaga yetib keldik. Rohit biz bilan birga. Tez kunda to'yingiz kuni belgilanadi. Deyarli yarim ish bitdi. Qolgan yarmichi xola, qildog'imga keldi. Avval Samar, endi esa bu Aryan. Bu bolani ko'rgani ko'zim yo'q. O'zingni bos. Qolgani ham sekin-asta hal bo'ladi. Xola, nima qilmoqchi bo'lsangiz ham tezroq qiling. Bu ona bola hayotimni jahannamga aylantirishadi. Rohitga kelsak, unga biroz ham gapirib bo'lmaydi. Oldindan Aryan meni o'g'lim deb o'z qarorini aytib qo'ygan. Aryan bola bo'lsa, uni bir amallasa bo'ladi. Samarning masalasi boshni og'ritdi. Uni qanday bo'lmasin, yo'ldan olib tashlash kerak. Xola, juda yaxshisiz-da. Hamma ishni xamirdan qil sug'urgandek oson hal qilasiz. Nima bo'ldi? Ahvolingiz yaxshimi? Ha, yaxshiman. Menga nima bo'pti? Kecha ko'rinishingiz juda yomon edi. Qovog'ingizdan qor yog'ayotgan edi. Ba'zida shunaqa ham bo'lib turadi. Samar, to'yimiz bo'ladi deyapti. Bir nimadan azoblanyapsizmi? Yoki kasalmisiz? Shifokorga olib boraymi? Men ahvolim juda yaxshi. Hech gap yo'q. Unda nima gap? Hamma yaqinlaringiz yoningizda-ku. Nishani sog'ingansiz shekilli. Az boray sog'inganingizdan Facebookdagi Ruhit ikkisini har bir suratiga ovoz beryapsiz. Hali gap yo'q deding. Keling biz ham suratga tushib Facebookga qo'yamiz. Ketdik. Rohit, qarang, Samar Facebookga Zeyn bilan tushgan suratlarini qo'yibdi. Bir-biriga mosligini qarang. Nima bo'ldi? Mayli, buni qo'ya turaylik. Ovqatlandingizmi? Xolam juda mazali qiyma dolma pishiribdilar. Yo'q, yemayman. Qornim to'q. Thank you.
Film Toshkent telekanalida o'zbek tiliga o'girildi.